O'zi dadamlar chaqiribdilar. Chaqiraveradilar, yo'z yo'z o'tib ketdi. Gaplashaylik, gaplashaylik desam, ana mana qilaverdilar. Sezon ko'paygandan endi chaqiribdilar meni. Oldilarga borib gaplashing. Yo'q, o'zlari keladilar, men bilan gaplashadilar. Boring, telefon qiling. Ah, hop, hozir chaqiraman. Ha? Haqda o'chiribdan kelamiz. Gaplashib olasizlar, bo'pti. Mana keldi, mana o'chirdim. Ishoning, 2 kecha uxlamadim. Reduktoringizga ishlanganmi tiqmadim. Tinch qo'ying, tinch qo'ying, odamlar. Nima gap? Chaqirsam kelmaysiz. A, rosa bordi, siz ham abamlarni kalashlari tagiga yedirilib ketdi. Ana mana qilaverdingiz-ku. Endi qizi bor, o'zi borda, uka. Nimaga заправка chilarning o'zi yo'qmi? Necha kun uyg'ulatgandingiz? 3 kun. Qo'rqondan yuring. Yo'q, siqilib qolma, sigaretani cheking. Nima u дорожка, порожка, ko'rpachalar bu yerda? Oshnalarimga telefon qilsam, bugun yig'ilish deyishuvdi. Men borolmayman desam, o'zimiz boramiz, hamma narsalarni ko'tarib kelishibdi. Manda osh dedim. Jannatim do'stim, osh qayerga aytay? Ana vokzaldan o'tganingdagi uch qozon borda, zig'ir osh aylanibdi. Oshqozonga botman, achaga aytib qo'y. Bo'ldi, jannatim do'stim. Давай. Barom, qo'ramali bu qora jentraga bag'dan besh o'chirib tiqib. Ana mana qilmaga o'lasa aytpa. Telefon kelibdi. Ha, rosa yozda qilganimda olmaganlar, endi qilibdilar. Qasdingiz o'lgan ekansizda. Qasdimni ham olaman. Hozir kameraga ham olaman sizni. Yaxshimi? Ha, qara. Ha. To'yxonani ham gaplashib berasiz. Hop. Oshni ham gaplashib berasiz. Hop. Ha, zeksxonani ham gaplashib berasiz. Bo'l, ikkinchi qarg'a ham gaplashib beraymi? Yo'q, bizni guruhda umuman ichadigan odam yo'q. Shu gapirganingiz uchun kamerachini ham gaplashib berasiz. Bo'l. Договор дорожный, to'y belgilari. Siz bilan Bo'ldi. to'yda ko'rishamiz. Hop bo'ladi. To'ygacha kuyov hop hop, to'ydagi kelin hop hop, baribir hop hop aytaman. Seni ko'rdim.